Qizlar, mana bu komplektni qaranglar. Mana shu komplektni uchalasi birgalikda 100 ming so'm. 100 ming so'm. Mana bu tarafdagi braslet 25 ming, 15 ming, 15 ming so'm, qizlar, 15 ming so'm guruhda. Guruhga qo'shilish narxi 15 ming so'm, qizlar, 15 ming so'm. 15 ming so'mga hozir ko'chadan bitta kofe ichaman desanglar, 35 ming so'm. Mana, как раз kofeyim qolib ketgan ekan. 35 ming, qizlar. 15 mingga qo'shilasizlar. Qo'shilganinglardan keyin o'zinglarga, farzandinglarga, eringlarga, qo'ni qo'shning hammaga zakaz qilsanglar bo'ladi. Bu nimaga oson? Bu yerda kargosi bilan qo'shib hisoblangan, faqat narsa tanlaysiz, zakaz qilasiz, bo'ldi. Undan tashqari guruh admini guruh bilan mana shu Telegram guruh 100 mingtaga yetganida, Xudo xohlasa, 100 mingtaga yetganda 10 ta oilaga 10 million so'mdan biznes boshlash uchun ehson qiladilar. Tasavvur qilinglar, qiynalgan 10 ta oilaga 10 million so'mdan именно biznes boshlashi uchun. Balki mana shu pul bilan butun hayoti o'zgarib ketar 10 ta qiynalgan oilani. O'shaning uchun guruhga qo'shilib olinglar, 15 ming so'm qatlarda qolib ketmaydi, qizlar. Bemalol kirib, narsalarni tanlab, Xudo xohlasa, boylikka birinchi bo'lib qadam qo'yamiz.